to'ylarni ham zo'r o'tkazib oldik. Hamma havas qildi. Rahmat. Kuyov. Ha, kuyov. Turishma naqqa. Tinchlik. Bosh mashinada. Olimami siniz. Senim sen uyga kirib turgan. Chunmadim kuyov, o'zingni bosib ol. A okasi, butun boshli ko'chani eblab qo'yibsiz-u. Bitta bitta erkatoy siniz eblab olmabsiz-da. Chunmadimmi? Do'stsan. Siniz qiz bola chiqmadi. Orda ko'chaga shuncha yig'gan obro'yim. Endi nima qilaman? Men seni shuncha ogohlantirdim. O'zing gapimni bir tinga olmading. Ha, ketdimmi? Seningni har xil mashinalar olib ketib, olib kelyapti. Azgina qarab qo'ysang bo'lardi. Uni qanaqaligini bilaman. Senim bishonaman, ketdi. Senga gapirib yana yomon ko'rinmayman. Seningga qattiqroq qarab qo'ymasang, ertaga kech bo'lishi mumkin. Yarim kechasi restorandan chiqib ketayotganini ko'rdim. O'rta, o'g'anim ekan deb oilaga ko'p aralashyapsan. Singil meniki. Xavotir olma, kontrolini qilib qo'yganman. Sen pishirgan osh. Aylanib ham, o'rgilib ham o'zing yeysan.